Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum podpischikoni aziz. Hammangizga omad, kattadan katta rahmat o'ylayman. O'yinimiz juda ham zo'r bo'libdi. Ya'ni hozir video davomida prizlar ro'yxati, ya'ni 28-chi o'yinimiz prizlar ro'yxati bilan tanishib o'tasizlar. Videoni oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilaman. Hammatona omad ziyod, hazor rahmat baroy dastgohdan dadamon video, to videoni oxirigacha tomosha qilib, ro'yxati prizo bo'zi bizga tomosha mumkinit. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. O'yinga start berdik. 29-chi o'yinimizga start berdik. O'yinimizda общий билет soni 499 bo'ldi, priz soni 62 ta. Ya'ni главный prizi 2 ta 50 000 rubl, 1 ta 20 000 rubl, qolgani 8 000, 7 000, 6 000, 5 000, 3 000, 2 000 pul konverti. Albatta hammangizning, ya'ni talablaringizga binoan prosta ko'pchiliklar so'radiki, 100 000ni bo'lib qo'yganing deb turib, 50 000dan 2 kishiga qildik. Ya'ni 1 kishi 100 000 rubl urmaydi, 2 kishi 50 000dan, 1 kishi 20 000dan shu prosta shans juda ham, ya'ni sizga katta bo'ldi. Hammalaringizga kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Atiga bilet narxi 500 rubl, kim pul yutgan bo'lsa bemalol bilet olishi mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring, priz ro'yxatlari bilan tanishib o'tingizlar. Ham otona burdbor yuz yo'q, sheroy aloq dadavon video ro'yxati bozi, ya'ni g'oliboy bozi biz hech qadis tushunmas mashin. Obshi biletash bozi biz sinu xas, ya'ni start dodem obshi biletash 490 nuqtani prizga 60 dodani xudi xudash prosa dita 50000 rubl, ya'ni главный приз. Du shaxsat 50000 rubl burtni kunad, yak shaxsat 20000 rubl. Bu 8000, 7000, 6000, 8000, 2000 pul konverti. 62 dona priz, obshi bilet 490 nuqtani. Главный приз dita 50000 rubl, yakda 20000 rubl. Ham otana burtbor ijod, bisyor shaxsiyat pursitga, men 100000 bilan taqsim qildim mumkin, xil bisyor tar priz shavad. Ham otana burtbori, hazor rahmat baroy dastgohdan minnatdoram. Ya'ni qo'llab-quvvatlasangizlar, maksimal podarcha qilsangizlar-ku, ertadan keyin finalimiz obязательно bo'ladi. Prosta hozirning o'zida 120 ta biletimiz ketgan. Oldingi o'yindan kelgan biletni 120 ta biletimiz ketibdi. Hammaga kattadan katta rahmat, atushi qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun jigarlar. Bosamiz. Yaksa 20 tona biletash hozir raftagay bo'ziba. Hamma tona omadingiz yo'q. Men tomonat hamin burtqo qati men tomonat bilet tabigirin. 2000 rubl qati soyib 4 ta bilet, 1000 rubl qati soyib, ya'ni ta bilet. Hamma tona omad. Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun prizyovon brat turkmaniston tojik uzbek papesh moshin chavu katesh salon kolxoz obod salu yelinobod xatlon junam zuray jami bodu kuray samon